Xarid qilish jarayoni. Premium Pro kompaniyasida siz mahsulotlarni xarid qilib, oddiy iste'molchi bo'lishingiz yoki qo'shimcha ravishda mahsulotlar sotuvi orqali daromad olish imkoniyatiga ega bo'lishingiz mumkin. Buning uchun kompaniyaning rasmiy internet do'koniga kirib, kerakli mahsulotni tanlaysiz, so'ngra shaxsiy ma'lumotlaringiz va yetkazib berish manzilini kiritasiz. Agar sizga ushbu mahsulot yoki biznesni tavsiya qilgan insonning promokodidan foydalansangiz, barcha mahsulotlarni 20% chegirma bilan xarid qilishingiz mumkin. To'lov jarayonlarida to'lovchining bank kartasi ma'lumotlari kiritiladi va xarid onlayn tarzda yakunlanadi. Mahsulotni yetkazib berish. Agar mahsulot omborda mavjud bo'lsa, buyurtma 3 kun ichida yetkazib beriladi. Agar mahsulot vaqtinchalik tugagan bo'lsa, buyurtma 45 kungacha bo'lgan muddat ichida siz tanlagan manzilga eng yaqin mahalliy kuryerlik punktiga yetkaziladi. Biznes imkoniyati. Kompaniyadan mahsulot xarid qilgan har bir mijoz uchun avtomatik ravishda shaxsiy elektron kabinet ochiladi. Mazkur kabinet orqali kompaniya marketing dasturi asosida mahsulot tavsiyasi va sotuvidan shakllangan bonuslar kuzatib boriladi. Bonuslar Premium Point shartli birligida aks ettiriladi. Kompaniya bir necha davlatlarda faoliyat yuritgani sababli ushbu birlik har bir mamlakatda mahalliy valyutaga mos ravishda hisoblanadi. Shaxsini tasdiqlagan har bir mijoz o'z bonuslarini elektron kabinet orqali rasmiy tartibda, amaldagi soliqlar ushlab qolingan holda shaxsiy bank kartasiga yechib olishi mumkin. Muhim ogohlantirish. Kompaniya investitsiya jalb qilmaydi. Shuningdek, foiz evaziga pul olish, oldirish, kredit olishga undash, lombard orqali mablag' jalb qilish qat'iyan man etiladi. Bunday holatlar aniqlansa, kompaniya o'sha hamkorning biznes akkauntini ogohlantirishsiz bloklash va shartnomani bekor qilish huquqiga ega. Agar siz shunday holatlarga duch kelsangiz, darhol kompaniya menejerlari bilan bog'laning. Xulosa o'rnida shuni aytmoqchimizki, har qanday muvaffaqiyatli hamkorlikning eng mustahkam poydevori bu ishonchdir. Premium Pro kompaniyasi aynan shu qadriyatga tayanib faoliyat yuritadi. Shu sababli kompaniyamizda barcha jarayonlar qonuniylik, shaffoflik va halollik tamoyillari asosida amalga oshiriladi. Ishonchingiz uchun rahmat.